Assalomu alaykum aziz obunachilar, yana bir bor aziz obunachilar, sizlarga keyingi obyektimizda mana keldik. Endi bu narsani aytib o'tib ketmasak bo'lmaydi. Hozir ko'pchilik rossiyskiy proyektdagi uyni qilyapti. Ya'ni qanday, mana bu ko'chadan kelyapti, ko'chani olib qo'y do'stim, ko'chadan kelyapti, mana ko'chadan kelyaptiyu hovlisini to'rida darvozaxona. Endi darvozaxonadan kirgandan keyin uy bu yoqqa qaragan, ko'chaga qaragan uy. Bu uydan hozir ko'pchilik qilyapti, rossiyskiy proyektdagi uy, ya'ni rossiyskiy. Endi mana kelamiz, ko'chadan keldik, kiryapmiz. Kirgandan keyin mana aziz obunachilar, bu narsaga e'tibor qilishlaringizni so'raymiz, chunki hozir juda ko'pchiliklar mana shu uydan solyapti. Kiradi, mana kirgandan keyin mana to'g'ri kirib keladi, o'zi uy. Bu juda hozirgi moda bo'lgan uylardan, moda proyektdagi uylardan bo'lyapti. Aziz obunachilar, mana shunday uyni nima qilsam ekan, qanaqa usta topsam ekan. Bu uylar nozik uylarda, chunki mana bu tinikafonlar, chunki nima uchun nozik debman? Burchaklari ko'p bu narsani. Shissigranik, ya'ni shissigranik. Endi bitta narsani aytib o'tib ketayin, ko'ngilni to'q qilib bizlarga aytaveringizlar. Mana shunday uylar bo'lsa, o'ylanib o'tirmangizlar. Qanday chiqadi, noto'g'ri qilib qo'ymaydimi degan narsa yo'q. Aziz obunachilar, mana ko'ringizlar, burchaklarga e'tibor qilamiz, burchaklarga. Ichki burchak ko'p, tashqi burchak ko'p. Aziz obunachilar, ichki burchak, tashqi burchak ko'p bo'lgani uchun mana shunday nima qilamiz deb o'ylanmangizlar. Mana aziz obunachilar, ko'ringizlar. Burchakni, do'stim, burchakda bu ikki burchak. Endi ichki burchakni, do'stim, mana ichki burchak. Ichki burchakni tashqi burchagi, mana polni mana shu burchaklarga e'tibor qilamiz. Bundan bu nima qilsam ekan deb o'ylanib o'tirmangizlar. Bemalol bizlarga aloqaga chiqaveringizlar. Aziz obunachilar, bemalol aloqaga chiqaveringizlar. Mana uyni yonboshi ketdi. Uydan boshi ketyapti. Xuddi uyni orqasi ham xuddi shunday proyektda qilingan. Ya'ni shissigranik proyekt mana. Uyni orqasi ham shissigranik mana. Uyni orqasi ham shissigranik mana ketdi. Polni uydan boshi oldi tarafidan olaylik. Даже tepa qismi, mansat qismlari ham, tepa qismlarini ham chiroyli qilib yarilgan tepalari. Uyni lekin yomon chiroyli solibdi. Havas qildim uyni. Uyni juda chiroyli solgan ekan. Uyni oldi orqasi bir xil, mana burchaklarga. Ichki burchak, tashqi burchak hammasi bir xil. Mana uyni orqa tarafi, ikki burchagiga ham e'tibor qilamiz. U taraf ham bir xil, bu taraf ham bir xil. Uyni oldi orqasini addinni qilganmiz. Mana uyni orqasi addinni bir xil chiqqan. Bu taraf ham bir xil. 1 2 3 4 5 6 ta. O'zi mana shu uyni orqa tarafida 6 ta burchagimiz bor. 6 ta burchagimizda ham bir xil proyektda olib kelganmiz. Ichki burchak, tashqi burchak. Endi aziz obunachilar, kapalakchalar tillarangdan bo'lgan. Yana bu yerda bitta o'zgarish qilganmiz. Maydagina tillarang yurgizganmiz 3 santimetrli. Juda chiroyli chiqqan aziz obunachilar mana. Ko'ramiz, mana bu yonboshlarni ham ko'rsatib o'tayik aziz obunachilar mana. Mana bu yonboshlar ham. Mana bu kapalakchalarimizni ham skromniy variantda qilib qo'yganmiz. Juda ko'p ham qo'yib tashlamaganmiz. Kam ham qo'ymaganmiz. Cherezadin bittadan qo'yib chiqqanmiz. Cherezadin, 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 cherezadin. Mana aziz obunachilar. Mana. Mana e'tibor qilamiz aziz obunachilar. Fasonga 60 grammlik, 1 2 3 sinayapti, 90 gradus bir sinayapti. Divol tagiga yana plintus, ugoli katta plintus, karniz plintuslardan qilib berganmiz. Karniz plintuslardan mana.
karnes bilan desam, har cherizadin liniyadan bitta-bitta kapalakcha qo'yganmiz. Kapalakchani ustidagi lintacha ham tillarang e'tibor qilamiz mana. E'tibor qilamiz, tillarang lintachalarni yurgizganmiz. Juda skromni variantda chiqqan. Oldi tarafidan mana bu narsa uyda o'rtasidagi uy. Hovlini o'rtasida uy solingan proyekt juda chiroyli. Hozir juda ko'pchilik mana shu proyektda qilyapti. Mana shu proyektdagi uylarga nima qilamiz deb o'ylanmangizlar. Mana fasonda udari azobnachilar konkretni fasonda burchaklar imkon darajasida bir xil olib kelganmiz. Xullas azobnachilar nima deymiz? Endi narxnavosiga keladigan bo'lsak, 1 kvadrat tunikaga 140 ming so'mdan bo'lgan bitta narsa bu xapyor tunikadan bo'lgan xapyor. Xapyor degani nima degani? G'idir-bidir tunika. Xapyor tunikadan bo'lgan. Endi bilinmaydi oq bilan tillarang 140 ming so'mdan keyin bo'lgan 1 kvadrat tunikaga mana bu yerga obshi ketadigan obshi mana shaharimizga 140 kvadrat tunika ketdi. 140 kvadrat tunikani 140 ming so'mdan tashlab berdik. Azobnachilar mana hamma narsasi ichida. Lisa, stol ustanovka, rika, samares, kelli, lisa pisa. Uyning egasi pulni sanadi, choyini qilib berdi. Mana shu fasonda qilib qabul qilib oldi. Uyning egasi o'zi Rossiyada, azobnachilar. Uyning egasi Rossiyada. Rossiyada turib endi bitta narsani aytib o'tib ketmasak bo'lmaydi. Uyning egasi yo'q payti sifatini qilgan sifatli qilgan ish haqiqiy ustani sifatli ustaligi shunda bilinadi. Uyning egasi yo'q. Uyning egasi mana hozir Rossiyada azobnachilar. Hech kim yo'q bu uyda, hech kim yashamaydi. Ha, kalitini ham bizlarga berdi. Hech kim yashamaydi. Endi Rossiyada turib bu narsani qilyapti azobnachilar. Mana bemalol ishonib, masalan, konkretni qilib, o'zi ham rasmlar, videolarni tashadim. O'zi uyning egasi ham davolin. Mana konkretni chiqqan azobnachilar. Nima deymiz? Shunday proyektda uylar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaringizlar azobnachilar. Xizmatlaringizdamiz, ko'ngilni to'q qilib, nima qilamiz, u bu degan xayol bo'lmasin azobnachilar. Mana ishni sifatiga javob beramiz. Imkon darajasida yangiliklar qilib, chiroyli qilishga harakat qilamiz. Ishimizga 99% javob beramiz azobnachilar. Har doimgidek sizlarga reklamalar qilib ko'rsatib o'tyapmiz azobnachilar, mana ko'ringizlar. Aloqaga bemalol chiqaveringiz azobnachilar. Keyingi sizlarda reklama qilishda davom etamiz. Agar albatta mana shunaqa uylar bo'lsa, Lubay darvozaxona proyektlar bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, albatta bizlarga aloqaga chiqingizlar. Klass kommentariy kutib qolamiz azobnachilar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Aloqa chiqaverasiz shunday uylar bo'lsa.